Dilapa, onam 80 kilodan yuqorilar. Ularga qaysi mashq mumkin, qaysi mumkin emas, bilmayapman. Siz mashqlarni sanang, men esa mumkinlarni ajrataman, mumkin emasini asoslab beraman. Skakalkada sakrash, Mumkin, obruch aylantirish, mumkin emas, chunki qorin atrofida yog' yig'adi 80 kilodan yuqori bo'lgan ayollar. Aynan mana shu yog' obruch aylantirganda ko'pincha bo'ksaga tushib qoladi. Mana shu uchun u kishining qorinlari pastga tushgani hisobga figura xunuklasha boshlaydi. planka turish, Mumkin bemalol. tosh ko'tarish, Mumkin emas, chunki ozishni endi boshlagan inson og'ir toshlarni ko'tarishdan boshlasa, vaznini qotirib qo'yishi mumkin. Mana shu uchun 10-15 kilo ozgandan keyingina tosh ko'tarishga o'tsalar bo'ladi. yurish, Mumkin bemalol. yugurish, Yugurish mumkin emas, chunki biz yugurganda tana tez kaloriya sarflashga, energiyani tezroq olishga harakat qiladi. Yog'dan energiya olish sekin bo'lgani uchun ko'pincha biz mushak hisobiga osishimiz mumkin. Mana shu uchun yugurish mumkin emas. tushunarli. Raqsga tushishchi, Bemalol mumkin. stress bo'lishchi. Umuman mumkin emas. Aynan siz 80 kilodan yuqori bo'lsangiz, ushbu video sizga juda ham manfaatli bo'ladi. Videoga like bosib, saqlab qo'yishni unutmang.